Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan Roma Bulldrop. Bugun biza Bulldrop akkauntimizga 10 000 Bullcoin solganmiz, bolalar. Birgalikda open case qilamiz. Videoni boshlashdan oldin, bolalar, Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Tekin promokodlar, ajoyib konkurslar, UC'lar tarqatiladi, bolalar. Tekin promokodlar вообще ko'p. И keyin, bolalar, mana shu konkursimiz tugashiga 3 kun vaqt qoldi. 20-fevral tugaydi. Mana shu Telegram kanaliga kirib qatnashsanglar bo'ladi, bolalar. Top 1 dan top 5 gacha UC, qolganiga promo 3000 UC qo'yilgan. И keyin, короче, поиск ka Bulldrop Roma deb yozsanglar chiqadi, bolalar. Follow o'tib obuna bo'lib qo'yamiz, bolalar. Videoni boshladik. Bolalar, balans to'ldirmoqchi bo'lsanglar, masalan, 100 ming so'm pul to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 620 ta Bullcoin beradi. Mana shu promokod degan joyiga Roma qilsanglar, sizlarga 745 Bullcoin beradi, bolalar. 20% bonus beradi и плюс, bolalar, 20% omad ham qo'shib beradi sizlarga. Balans to'ldirayotganda Roma deb yozishni unutmanglar, bolalar, mana shu joyga. Open case'ni boshladik. Так, bolalar, birinchi bo'lib oldingi videoni kommentariyasiga case yozganlarni case'ini ochamiz, bolalar. Sizlar ham case nomini yozib ketinglar, keyingi videolarda ochamiz. Yangi yil archasidan 5 talik o'rta xavf bilan. Yangi yil archasi. Sizlar ham bemalol, bolalar, kommentariyaga case yozib ketsanglar bo'ladi. Keyingi videolarda sizlar aytgan case'larni ochib beramiz. Plyus beradimi yoki minus, hammasini tekshirib beramiz, bolalar. Go. 500 ga ketdi. Minus. Eh. 300 minus. Так, mashinalardan 70 likdan bitta yuqori xavf bilan bajarmovdingiz. Mashina. Так, mana shu obunachimiz uchun ketdi u bilan. Bolalar, videoga layk bosamiz. Obuna bo'lamiz, bolalar. И keyin kommentariyaga qanaqa case ochishni yozib ketinglar. И Telegramga ham o'tib bo'ladi, bolalar. Telegram kanal videoni kanalimizni shapkasida bor. Mana mashina, avtomobillar. Ketdi obunachimiz uchun. 7,5 ming balansga. Yaxshi. 1000 minus. Нормальный. Katta minus berib yuborishi mumkin edi. BMW dikdan ikki uchdan oching. Foyda bersa, menga 120 UC debdi брат imiz. BMW. BMW, BMW. Hozir. Mana. Uchtalik. Go. Mana shu ultimatelardan berib yuborsa, вообще zo'r ish bo'lardi. Bitta ultimate хотя бы. Yaxshi, yaxshi, 7000. Gap yo'q, gap yo'q. Zo'r case nomini yozib ketibdi. ABMdan 10 ta yuqori xavfda 98 talik. Nima degani bu? ABMdan 10 talik. Telegramda, bolalar, 3000 UC'lik и плюс 10 ta promokodli konkurs ketyapti, bolalar. 20-fevral tugaydi. Ungacha qatnashib olsanglar bo'ladi, bolalar. 10 talik dedimi? Ketdi u. Shuncha balansni ayamasdan sizlar aytgan case'ni ochyapmiz, bolalar. Поддержка qilib layk bosamiz, kommentariy yozamiz, obuna bo'lamiz. Iya, mana. Mana 5000. Yaxshi, foydadamiz. Так, endi mingtalik olmosdan 10 ta oching, go. Mingtalik olmos. 10 ta ochmayman, lekin minus berib yuborishi mumkin. Siz uchun 5 ta ochaman, jigarim. Ketdi. Давай bitta. Bitta tachka bersa zo'r bo'lardi. Tachka. Tachka пиздец minus qildi. Так, keyin keskidan нож oching. Нож ga yetmaydi, 17 ming нож. Hozir balans ko'tarsa ochamiz. Keskida yangi yil yashigini 10 ta oching o'rta xavf bilan. Keskida yangi yil yashigini, yangi yil. 10 ta. Ketdi. Nima berar ekan bizga? Plyus, plyus, plyus. Manimcha plyus. Yaxshi, 400+. Gap yo'q. 11 000 balans bo'ldi bizada. Так. PUBGdan 99 ta 10 ta yuqori xavf bilan. Mana buni ochamiz 10 ta. Bizga bitta mana shu ultimate berib yuborsa rozi edik, lekin boru. Bulldropdan. Minus, minus, plus, minus, minus, plus, minus, minus. Ey jalab. 400 ekan, gap yo'q. Lekin baribir minus. Qimmatiga oching, bilaman aqlingiz yetmaydi. Eng qimmatini oching, oxirida ochamiz. Lambo keysdan bitta yuqori xavf bilan, taqiqlangan keysdan bitta yuqori xavf bilan oching. Oldindan rahmat. Lambo. Mana. Go. Bizaga ultimate kerak. Mana shu ultimatelardan ber. Bizaga minusga tiqdi bizani. 2000 minus jalab. Tak, taqiqlangan. Taqiqlangan qayerda edi u? Mana. Ketdi. Plus kerak bizaga, minus kerak emas. 46 000 boshladi. O'tma. Billa, baribir minus. O'tsa ham, o'tmasa ham minus. 6000 balans qoldi. Tak. Genshinda 990 talik oching, kichik hafta 100 600 beradi. Genshinda. Genshin qayerda u Genshin? Genshin, Genshin, Genshin. Unaqa keys вообще ko'rmaganman lekin boru Genshin degan. Genshin, Genshin. Qayerda bor? Genshinda 999 talik. Mana tagida 999 talik bor edi. Mana shuni aytgan bo'lsa kerak. Mana shuni ochaman bolalar. Agar xato boshqa keys ochgan bo'lsam, kommentariyaga qayerdaligini yozib keting. Keyingi videoda ochaman. Bolalar, like bosamiz, obuna bo'lamiz, kommentariyaga qanaqa keys ochishni yozib ketamiz. Minus berdi. Yana bitta. Bizaga bitta ber mana shu. Mana shulardan bitta ber. Plus menimcha. Yaxshi, plusdamiz. Yaxshi, 6000 balans. Tak, omad keskida BMW 10 talik yuqori xavf. Keskida BMW 10 taliga yetmaydi lekin bro. Siz uchun ikkitalik ochib beraman. Ketdi. Bitta noj berib yuborsa вообще zo'r ish bo'lardi lekin. Bitta noj ko'p emas, bitta noj. Pizdes. Pizdes yedirdi lekin. Mayli, mayli, mayli. Tak, BMW o'rta xavf bilan 5 ta. Bolalar normalniy foyda beradigan keyslarni aytinglar. Balans oqib ketdi-yu bular. Kommentariyaga yozinglar, qaysi hafta yaxshi beradi, qaysi keys yaxshi beradi. Hammasini yozinglar bolalar. Keyingi videoda ochamiz. Yana. Davay. Bitta ultimate bo'lib borsa, lekin balans tiklab olardik. Bitta ultimate. Pizdes yedirdi lekin. Pizdes yedirdi. Jalla 3000 qoldi. Tak, mana bir Free Fire'dan 399 talikdan 5 ta. Free Fire. Free Fire'dan mashdan 5 ta. Qanaqa hafta? Xavfni yozmabdi. O'rtada ochaveramiz. Davay bizaga ber mashlarda. Qiyin emasdir bular. Voy, pizdes yedirdi-yu. Voy jallod. Pizdes qotdi lekin. Keskida daraxtdan 10 talik oching. Keskida daraxt. Kesikdan yangi yil daraxti. Go. Bitta mashina berib yuborsa, rozi edim lekin. Minus, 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 minus. Faqat minus. Бля, minus emas ekan. 19 ta foydadamiz, bolalar, короче. Главный, foydadamiz. Mana, olaylik. Давай. Go, bizga mana ultimate. Любой bitta ultimate bersa, rozi edim. Ух, бля, 10 ming o'tib ketdi. Mayli, mayli, tekin keldi-yu. Так, buni ochdik. MP5 oching bitta-bitta. И BMW oching. Ikkalasi bir narsa ekan. MP5 ochib qo'yamiz oxirigacha. Ye, бля. Давай, бля. Oh, yaxshi. Foyda. Kichik hafta bitta. Nima berar ekan bizga? Minus. Kattada bitta. Kattada manimcha minus bersa kerak. Katta ehtimol bilan minus beradi. Aytdim-ku. Yuqori hafta faqat minus beryapti jala. Так, uchtalik ketdi. Foyda manimcha. Da, foyda. Короче, bolalar, videomiz tugadi mana shu joyda. Hamma aytilgan keyslarni ochdik. Hammasi ochildi, bolalar. Videoga like bosamiz, obuna bo'lamiz, bolalar. Kommentariyaga qanaqa keys ochishni yozib ketinglar, bolalar. Keyingi videoda sizlar aytgan keyslarni ochamiz. И Telegramga ham obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Xayr, salomat bo'linglar.